Assalomu alaykum tomoshabinlar. Birinchi patogimizni bitirgan Shahzod akamiz keldilar. Akkauntlarni bir ko'rsatamiz. Qani? Nima bo'ldi? Nimalar sotasiz endi? Bitta hozir aksessuar, o'yinchoqlar sotilyapti asosan. Aha. Hozir samigilarni topga chiqqan o'yinchoq bo'lyapti hozir. Shunda hozir yaxshi mana ko'rib turibsiz, shunga ketyapti hozir. Foyda qanaqa qo'ygansiz? Foyda qoladigan olganmisiz? Foyda shu har bitta o'zim optim 400 rubldan olaman. 1400 dan, 1200 dan, 1300 dan sotiladi. Foydasi 500 rubl, 600 rubl shunaqa. Idealni narsa. O'qish paytida shu narsa aytilgan, bitta tovarga 3 barobar yoki 2 barobar qo'yiladi degan. Shu shunaqa. Fundament olib qo'yganmiz, hozir yaxshi mana ketyapti zo'r. Gap yo'q. O'zi bugun rekordga chiqyapti, hozir soat endi 7 bo'ldi-yu, o'zi hozir holatda 20 milli savdo turibdi. O'zi bir yo'lini topib, savdo zo'r ketyapti bundan bu yo'lga. Hozir bitta abonent qilsak, lekin 30 ming bo'ladi. Qani? Abonent qilaylik, qanaqa bo'ladi? Sabab zakazlar zo'r tushyapti-da. O'zi ba'zida bitta tovar shuna ko'tariladi, u yog'ini yetkazib bera olmay qoladi ba'zi odamlar. 21 ming 20800 so'm. 20800 so'm turibdi. I kechqurun 12 gacha asosiy savdo azonda ishlaydiganlar biladi, kechki payt tushadi asosiy savdo. Soat 7 dan 12 gacha o'zini yana savdo bo'lsa kerak, xudo xohlasa. I bu tovar topga chiqqaniga qancha bo'ldi hozir? Topga chiqqan ish qancha bo'lmadi hali? Endi bir oy ham bo'lmadi hali. Endi nasib bo'lsa keyingi oydan vaqtcha uchadisi ham bo'ladi. Xudo xohlasa. Bu yarmini upakovka qilib bo'linglar shilga. Bo'ladi. Inshaalloh. Boshda aytgansiz. Boshda videodan o'sha joyga qo'yib yuboring, shu joyga. Nima deganman? Videoni gaplashib beraman. O'xshaydi. Nasibda 6 yil joydan keyin, 1 yildan keyinmi? Nechta biznesga chiqdi? Millionni gaplashib o'tiradi. Xudo xolasi. Oradan qancha o'tdi, aka? 1 oy. 1 oy chiqdi. 1 oy. 2 yildan keyin. Inshaalloh. Yana ozgina qoldi, milliondan gaplashamiz. O'zi o'sha etapga chiqyapsiz-a? Boshqa gap yo'q. Omad. Bizni kursimizni bitirganlarga bir oy bo'ldi. Bir oyda o'zi mana sekin yo'l topib turib, harakat qilib, tovarlarni topib, o'zi sekin kuchayapti-da. Biz kadrdan tashqarida ancha gaplashdik. Xudo xohlasa rekordlarni urib, o'zi savdoni mana faqat tepaga qarab, xudo xohlasa bosaverasiz-da. Azon o'rganmoqchi bo'lganlarga hamma ham taklif qilaman. Muhammad Aliyga kattakon rahmat va ustozimiz bo'lma. Rasul aka. Ustoz Shifu. Ustoz Shifu. Marhamat kelinglar. Asta samasi orzu amalga oshadi. Xudo xohlasa. Harakat asosiysi. Realni biz kurs paytida ham tushunganmiz. Harakat o'sha paytda ham ajralib turgan bolalar o'zi yaxshi-yaxshi savdolarga chiqyapti. Omad tilaymiz bundan keyingi savdolarga ham. Asosiysi tashab qo'ymasdan oxirigacha shu narsani yorib, biznesni yorish kerakda. Boshqa o'quvchilarimiz ham bor, savdolar kundan-kun kuchayib boryapti. O'quvchilardan ham xudo xolsa tutib olsak, kameradan qo'rqishmasa, mana akamizga o'xshab, kameradan qo'rqishmasa, ulardan ham intervyuda olamiz sekin-sekin. Endi aytib qiling. Endi. Qani qani? 20700 dedi. 20800 dan hozir yana 22000 ma, bitta 22000. Ha. Nima? Bu kompyuterdagi kechikadi, mana telefondagini ko'rsataylik. Telefonda o'zi 22 mingdan oshib ketdi. Video olib bo'lganimizgacha. Shunaqa video olib turganimizda mana shu 2 minut, 3 minut ichida o'zi zakazlar tushyapti-da. Kechki payt asosiy zakaz tushadi. Mana 5 soat vaqtimiz bor, xudo xolsa yana 30 ming, 40 ming ketadi. Bu bo'lishi mumkin. Nasib. Kursimizga skidkalar e'lon qilib qolinadi. Sirasi aloqaga chiqib turib, skidka paytida qo'shilib olsangiz bo'ladi. Hozir ham skidka ketyapti. Mana shu videoni ko'rgan har bitta odamga skidkasi bor. Telegramga o'tib yozsangiz, qancha skidka bo'layotganini bila olasiz. Aytib o'tay, summasi 10 ming rubl skidka ketyapti. Yangi kursimizga shu yerdan o'tib turib, sirasi Telegramga yozsangiz, 10 ming rubllik skidkadagi joylarga qo'shilib olsangiz bo'ladi.